Abunachilar mana Moskva oblastidan Moskvaga chiroyli olib kelib qo'ydik. Bu yerda endi Xudo xolasa inshaalloh yaxshi ishlarga joylanib ketsa ishlar yaxshi bo'ladi. Bu yerdan muammolar qutuldi, hammasi ularga pullar berildi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Bo'ladigan bo'lsa Tayanch UZ yoki UZ rekord jamoasiga murojaat qilasizlar, qo'ldan kelgancha yordam beramiz. Sizlarga ham Xudo xohlasa kelasi ishlarda rivoj omad tilaymiz.